Assalomu alaykum. Mamlakatimiz konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritish mavzusiga bag'ishlangan ekspertlar nigohi ko'rsatuvi yana efirda. Biz bugun iqtisodiyot haqida gaplashamiz. Hurmatli ekspertlar, bugun ko'rsatuvimizni iqtisodiyotning eng muhim omillaridan biri bo'lgan mulk huquqi, uning daxlsizligi kafolatlari haqidagi savol bilan boshlasak. Chunki bugungi kunda jamiyatimizda İctimai tarmoqlarda, odamlar orasida eng ko'p muhokama qilinayotgan masalalardan biri shu. Ana shu ma'noda, nima deb o'ylaysiz? Bizning qonunchiligimizda, ayniqsa amaldagi konstitutsiyamizda mulk huquqi qay darajada kafolatlangan? Oxirgi 2-3 yil davomida joylarda snoslar bilan bog'liq turlicha muammolar ko'tarilganligi va bu masalaga turlicha munosabatlar bildirilganligini eslatib turib, savolga javob berishingizni xohlagan bo'lardim. So'nggi yillarda O'zbekistonda mulkka bo'lgan munosabat keskin o'zgardi. Albatta, konstitutsiyada o'sha mulkka daxlsizligi haqida 9-bobda qayd etilgan. Lekin so'nggi yillardagi islohotlar, inson qadri, inson manfaati, qolursa iqtisodiy sohada amalga oshirilgan barcha islohotlar bu O'zbekistonni yangi bosqichga, rivojlanish bosqichiga olib chiqdi. Oddiygina bir misol keltirishga harakat qilaman. Taraqqiyot strategiyasini e'tibor qiladigan bo'lsak, bitta maqsadda O'zbekistonda fond bozori hajmini 200 milliondan 7 milliard dollarga yetkazish masalasi qo'yilgan so'nggi 5 yil ichida. Demakki, mulkka bo'lgan munosabat va mulkchilikni sharoitini, mulkchilik imkoniyatlarini keng yaratish orqali mulk egalarini ko'paytirishga harakat qilish bilan belgilanadi. Siz to'g'ri ta'kidladingiz, snoslar masalasi. Men so'nggi yillarda biz ko'ryapmiz, o'sha qator joylarda o'sha uy joy quriladimi yoki bir yo'l quriladimi qat'iy nazar, albatta mulk egasi va ma'lum darajada davlat idoralari o'rtasida nizolar kelib chiqmoqda. Va bu narsani biz odil sudlar orqali harakat qilinmoqda. Lekin shu bilan birgalikda hokimiyatlarning ta'sirini ham biz so'nggi 2-3 yil ichida ko'rdik. Demakki, bu narsani oldini olish uchun insonlarning manfaatini, mulk daxlsizligini ta'minlashimiz uchun biz avvalambor konstitutsiyada xususiy mulk daxlsizligi bo'yicha kerakli o'zgarishlarni kiritishimiz lozim. Nodir aka, mana o'sha siz tilga olib o'tgan modda bugungi kungacha amalda bo'lib kelayotgan konstitutsiyamizda mulkning rostdan daxlsizligini to'liq kafolatlay oladimi? Agar to'liq kafolatlay olmasa, mana hozirgi jamiyatimizda bo'lib turgan voqealar misollardan kelib chiqib, qanday o'zgartirishlar kiritish kerakki, to'liq batamom kafolatlasin mulkning daxlsizligini. O'zi mulk deganda nimani tushunamiz? Biz yerni, bino inshootni tushunamiz. Avval bizda davlat va jamoat manfaati uchun kerak bo'lsa xususiy mulkka ma'lum darajada o'sha bozor qiymatini to'lash orqali olish kun tartibida turardi. Lekin hozirgi o'zgarishlar, so'nggi yillardagi o'zgarishlarda biz davlat so'zini chiqarib tashab, bevosita jamoat manfaatiga, jamoatni xavfsizligiga ta'sir qilmaydigan holatda bozor qiymatini to'lab berish orqali to'lashni ko'zda tutishimiz mumkin. Biz bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Aynan biz konstitutsiyaga shu moddani kiritib qo'yishimiz kerakki, har qanaqa holatda agar mulk daxlsizligiga ta'sir bo'ladigan bo'lsa, u ham bozor qiymati orqali va faqat jamoatning manfaatini ko'zda tutgan holatlarda mustasno tariqasida sud orqali hal qilinishi mumkin. Men sizga bir misol keltirishim mumkin. Ko'p davlatlarni tahlil qilamiz. Aynan mulk daxlsizligini konstitutsion jihatdan himoya qilgan davlatlarda taraqqiyot etish darajasi juda ham tez bo'lganini, iqtisodiy o'sishi tez bo'lganini kuzatishimiz mumkin. Buni biz Yaponiya misolida, yoki Koreya misolida, yoki bo'lmasa o'sha rivojlangan o'sha G7 countries deymiz, ya'ni 7 rivojlangan davlatlarda umuman yalpi ichki mahsulot dunyoni 85%ini tashkil qiladigan 20 davlat miqyosida ham ko'rishimiz mumkin. Demakki, biz konstitutsiyada xususiy mulkni daxlsizligini va himoyasini kiritib qo'yishimiz, albatta bu konstitutsion islohotlarni xalq manfaatiga, xalqchil siyosat yuritishga asos bo'lishiga xizmat qiladi deb hisoblaymiz. Yaxshi. Nodir aka, modomiki mulk huquqi, mulk daxlsizligi haqida gapirar ekanmiz, uning daxlsizligi ta'minlanishi uchun avvalo o'zi odam mulkdor bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bizi qonunchiligimizda, konstitutsiyamizda odamlarning, fuqarolarimizning mulkdor bo'lish huquqlari o'zi qay darajada kafolatlangan? Qonunchiligimizda bu masala qanchalik aks etgan? Konstitutsiyamizda 36 moddasida keltirib o'tilgan har bir shaxs mulkdor bo'lishga haqli. Har bir shaxs o'zining mehnati, aqliy qobiliyati, jismoniy qobiliyatidan kelib chiqqan holda mulkdor bo'lishga haqli. Lekin konstitutsiyamizda o'sha orttirilgan mulk qay darajada
saqlanish mumkin, ya'ni himoyalanish mumkin. Bu ham juda bir va qanday shakllarda? Va qanday shakllarda saqlanish mumkin? Bu o'sha 36-moddaning 2-chi qismiga qaraydigan bo'lsak, banklarda saqlanadigan omonatlar sir saqlanadi deb o'tilgan. Hozirgi kunda ayniqsa oxirgi 4-5 yillarda olib borilayotgan islohotlar natijasida ko'rishimiz mumkin. Moliya tizimi faqat banklardan iborat emas. Bank unsurlari to'g'ri bo'lishi mumkin, nobank unsurlar bor. Mikromoliyalashtirish unsurlari bor, sug'urta kompaniyalari bor, lombardlar bor, kredit uyushmalari bo'lishi mumkin, leasing unsurlari bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha moddada aniq qilib ko'rsatib qo'yilish kerak, agar o'sha mulkdor o'zining mulkini xohlagan shaklda xohlagan moliyaviy unsurlarda saqlashi mumkin. Xohlagan muassasasida. Xohlagan muassasasida saqlashi mumkin. U davlat tarafidan kafolatlanadi. Yana o'sha 36-moddada aytib o'tilganki, banklarda omonatlar sir saqlanadi deyilgan. Mulk omonatdan boshqa shaklda ham bo'lishi mumkin, faqat omonatda emas, ya'ni banklarda saqlanadigan masalan depozitlar yoki boshqa shaklda. U yerda cheklab qo'yilyapti-da endi mulkni omonat shakli aytilyapti xolos. Aytishimiz mumkinki, masalan, mulkdorlar ko'p hozirgi kunda ko'proq masalan o'sha investitsion faoliyatga juda ko'p qiziqishadi. Masalan, o'zlari masalan fond bozorlarida pul bozorlarida deymiz mana o'sha money market bozorlar marketlarda deyiladi. O'shalarda masalan investitsiya qilish uchun o'zlarining nimalarini saqlaydi. Masalan, bondlarni sotib olish mumkin, aksiyalarni, korxonalarning aksiyalarini sotib olish orqali o'zlarining mulklarini saqlashi mumkin. Mana bu narsalarni ham o'sha konstitutsiyamizda keng qamrovli himoyalanishini keltirib o'tiladigan bo'lsa, o'ylaymanki, kelajakda bu o'sha investorlarning, milliy investorlar bo'lsin, balki xorijiy investorlarning ham mamlakatimizga investitsiyalarni yo'naltirishi va kelajakda o'sha ko'proq ish o'rinlari yaratishga imkoniyat yaratilgan bo'ladi. Yaxshi, agar boshqa ekspertlarimizning ham fikri bo'lsa, mulkdor bo'lishning shakllari, turlari haqida saqlash. To'ldirib o'tib ketadigan bo'lsak, hozir moliya bozori haqida gap ketdi. Agar moliya bozorini aytadigan bo'lsak, mamlakatimizda ham so'nggi yillarda moliya bozori shu darajada rivojlanyaptiki, bu faqat banklar emas, nobank tizimlari ham bozorga jadal kirib kelishyapti. Ya'ni banklarga muqobil ravishda, deylik, bu mana yangi instrumentlar alohida tashkilotlarga kirib keldi. Misol uchun fakturing tizimini olasizmi? Akkreditiv, letter of credit tizimini olasizmi? Yoki discounting tizimini olasizmi? Bu alohida kompaniyalar mana shu ishlar bilan, xizmatlar bilan shug'ullanishyapti. Agar konstitutsiyamizga mana shu tuzatishlarni kirgizadigan bo'lsak, bu bozorni yana kengaytiramiz. Ya'ni oddiy misol aytadigan bo'lsak, hozir mana supermarketlarga kirsangiz, noutbuklar bormi, telefonlar bormi, shularni ham 6 oyga, 1 yilga bo'lib berish shart bilan oddiy berish shakli boshlandi. Ilgari bu uchun 20-30 ta hujjat to'plash kerak. Albatta, supermarketlarda bu erkin sotilyapti. Ya'ni shunda kirasiz, noutbukka shunda pasportingizni bersangiz, supermarketni o'zida xuddi non sotib olgandek sotib olyapsiz. Bu nimaga desa, o'sha bizning xususiy sektor ham mana shu moliyaviy xizmatlarga o'zlarini investitsiyalarini kiritishyapti. Endi biz agar bu bozorni rivojlantirsak, faqat noutbuk, faqat telefon yoki televizor emas, uylar, avtomobillar, kattaroq, yirikroq katta bizneslarni ham mana shunday xizmatlar bilan biz aholiga xizmat ko'rsata olamiz. Va bu konstitutsiyada ko'rinish kerak, aks etish kerak. Albatta. Nodir aka, menimcha sizdan fikr bor edi. Misol keltiraman, Sohib aka, ruxsat bersangiz. Yaqinda bir tadbirda bir namanganlik klaster egasi, men hozir reklama bo'lib qolmasin, bir yaxshi bir ukamiz hozir hisob raqamida oddiygina shu o'zini kompaniyasini hisob raqamida bo'sh turgan mablag'lar 80 million AQSh dollarini tashkil qilyapti. Kechirasiz, biz yaqingacha eslaymiz, o'sha 92-93 yillarda Yevropa tiklash taraqqiyot banki O'zbekiston hukumatiga 70 million kredit berganini yillar davomida ijobiy baho sifatida baholab keldik. Qarang, 70 million dollar olingan kreditni biz juda ham katta ishonch, juda ham bizga nisbatan kredit doveriya deydi, o'sha ishonchi yuqori sifatda ko'rdik. Lekin birgina tadbirkorimizning hisob raqamida shu davlat miqyosida olingan kreditdan ham ko'p mablag'i oddiy bo'sh turgan mablag' sifatida ko'rishimiz, demakki mamlakatimizda yaxshi misol aytdingiz, Nodir aka. Menimcha boshqa ekspertlarimizda ham bunga o'xshagan o'zlari hayotda, turmushda ko'rib yurgan misollar bo'lsa kerak. Marhamat, Domla. Misol tariqasida emas, shu narsani aytmoqchimanki, haqiqatan hozirgi kunda mulkni himoya qilish bu
investitsiya muhitini yaxshilash iqtisodiy taraqqiyotga erishishning asosiy vositalaridan biri hisoblanadi. Lekin mulkni himoya qilish uzviy ravishda sud tizimi bilan bog'liqligini ham unutmasligimiz kerak. Demak, mulkni himoya qilish uchun albatta bizda erkin sud tizimini vujudga keltirib, o'shani mexanizmlarini konstitutsiyada aks ettirib qo'yishimiz kerakki, bizga hech qanaqa sud tizimimizga tazyiq bo'lmas kerak. Sud tizimi faqat adolatli qaror chiqarib, mulkdorlarni himoya qilish kerak. Shu mexanizm bo'lmar ekan, shu to'g'ri yozilmar ekan, bu muammoni hal qilish juda ham qiyin bo'ladi. Masalaning bu faktori ham, bu omili ham bor. Bu omili ham bor. Huquqiy tomonidan. Huquqiy tomonidan. Endi mana Nodir aka, marhamat Farruh aka, agar men hozir Nodir aka qiziq mavzuni, qiziq gapni o'rtaga tashladilar-da. Yer bo'yicha islohotlar haqida gapirdilar. Men shu agar mayli desalaring shu mavzuni boshlamoqchi edim-da, mayli siz bilan agar qisqagina bir yakun yasasak-da. Bir umumiyroq bir o'z fikrim bildirmoqchi edim. Darhaqiqat mulk daxlsizligi juda ham katta ahamiyatga ega. Ana oxirgi 5-6 yilda misli ko'rilmagan darajada O'zbekiston xalqaro hamjamiyatga yuzini ochdi. Buni biz shubhasiz aytishimiz mumkin. Davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan mana shu siyosat albatta xalqaro hamjamiyat tomonidan bizga nisbatan demak diqqatini oshirdi va albatta agar investitsion nuqtai nazardan qarasak, mana Nodir aka juda to'g'ri aytdilar. Mana shu bu mulk masalalari daxlsizligi bevosita investitsion muhitga ham chambarchas bog'liq va albatta mulkni birinchidan daxlsizligi, undan olingan foydani erkin repatriatsiya qila olish masalalari ham o'sha kafolatlar ham konstitutsiyamizga kiritilayotgan hozirgi islohotlar jarayonida diqqat bilan ko'rib chiqishimiz kerak. Va albatta bu ana oxirgi yillarda hammamiz guvohimiz. Demak, xalqaro reytinglarida O'zbekiston baholanyapti. Oldin 1-2 reytingda baholangan bo'lsak, bugun juda ko'p bir 20dan ortiq xalqaro reytinglarda baholanyapmiz va aynan mana shu jihatdan stranovoy risk deydi rus tilida davlat xavf-xatarlari nuqtai nazaridan ko'rib chiqiladi. Ko'rib chiqilishi, baholanishi aynan mulk daxlsizligi demak indikatori nuqtai nazaridan ham juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun albatta mana xalqimiz tomonidan ham bildirilayotgan juda ko'p takliflarga qo'shilamiz va qo'shimcha kafolatlarni kiritish lozim deb hisoblaymiz. Mulk daxlsizligi konstitutsiyada aks etadigan bo'lsa, bu dunyo miqyosida mamlakatga investorlarning ham qiziqishini orttiradi. Endi mana yer haqida. Oybekning mashhur romanida degan bor. Hammamiz esimizda. Er kishi yer sotmaydi, yer sotgan er bo'lmaydi. Lekin bugun dunyo iqtisodiyoti ko'rsatyapti, yer mulk sifatida oldi sotdi obyekti bo'lyapti va bizda ham mana shu jarayon boshlangan, qonun qabul qilingan. Xo'p, qishloq xo'jaligiga mo'jallanmagan yerlarni xususiylashtirish masalasi bizning iqtisodiyotimizda qay darajada o'zini ta'sirini beradi? Chunki bu dunyoda bor gap-ku, mana katta ko'llar, o'rmonlar, hatto orollar sotiladi. Endi bizda hali u darajaga bormagan bo'lsa ham, umumiyanda mana shu jarayon boshlandi va mana shu jarayon bizning iqtisodiyotimizda qanchalik aks etadi? Savolingizga men javob bersam, O'zbekiston shu yaqin nimamizgacha, o'tmishimizga agar qaraydigan bo'lsak, bozor iqtisodiyotiga to'liq o'ta olmay kelayotgan edi. Lekin davlatimiz rahbarini mana siyosiy irodalari tufayli bozor iqtisodiyotiga biz to'liq o'tish jarayonidamiz. Va davlatimiz rahbari aytdilarki, bundan buyog'iga davlat biznes bilan shug'ullanmaydi. Davlat biznes bilan shug'ullanmaganligi kim shug'ullanadi? Albatta xususiy sektor shug'ullanadi. O'zi mana oxirgi paytda agar ko'ryapsiz, ochig'ini aytishimiz kerak. 5 yil, 6 yil oldinga qaraydigan bo'lsak, ko'p tadbirkorlarimiz rus tilidan nima deydi, chemodanni nastroyeniya deydi. Ko'pchiligi chiqib ketishardi. Naviyoli, nabiyoli. Ha, endi qanday holat bo'lyapti desa, nafaqat bizni chetga chiqib ketgan tadbirkorlarimiz qaytib kelishyapti, balkim boshqa mamlakatlardagi tadbirkorlarni
mamlakatimizga ommaviy oqimi paydo bo'ldi. Buni mana 3 kun oldin ham biz turizm assotsiatsiyasi bor, shular bilan gaplashganimizda Muxtor aka mehmonxonalarimiz to'la. Kimlar bilan to'la desa, asosan chet ellik tadbirkorlar. Bular Hindistondan kelayotgan tadbirkor, Yevropadan kelayotgan, Yaponiya, Janubiy Koreya va hokazo. Endi agar biz mana shu tarzni ushlab, yana buni konstitutsiya bilan mustahkamlab qo'ysak, buni yana 2 barobar, 3 barobarga oshirishimiz. Ayniqsa mana o'sha xususiy mulk daxlsizligida oxirgi juda ham katta bir ijobiy natijalardan biri shu bo'ldiki, tadbirkorlarimizga bu juda ham yoqgan tarafi xususiy mulkni bank omonati sifatida, bank garantiyasi sifatida banklarda ularni kafolat o'rniga qo'yish mumkin bo'ldi. Yerni qo'yish mumkin bo'ldi va bu ham bizni o'sha kreditga bo'layotgan ehtiyojimiz, ularni iqtisodiyotga jalb qilishimizda juda ham katta ijobiy o'rin tutadi bu. Muxtor aka, yaxshi, balki boshqa ekspertlarim javob berishar. Endi biz falonchi falon yerni sotib olibdi deganda, men savolni bersam, agar menimcha siz aytmoqchi bo'lgan gapga yaqin bo'lsa kerak. Falonchi falon yerni sotib olibdi yoki zamindor desak, katta biznes egalarini, yirik biznesmenlarni tushunamizda. Lekin bizda kichikroq, o'rtacha biznes bilan shug'ullanayotganlarim bor. Mana o'sha yerni xususiylashtirishi, mulk sifatida oldi-sotdi obyektiga aylanishi, o'sha o'rtacharoq biznes bilan shug'ullanayotganlarga qanchalik naf keltiradi, qanchalik manfaat keltiradi? Marhamat. Muxtor aka tomonidan bildirilgan fikrga bir qo'shimcha tarzda fikr bildirmoqchi edim. Endi to'g'ri, hozir bu joydagi mulk huquqi yoki boshqa daxlsizligi gorizontal huquqlar haqida gap ketyapti-da, mening fikrim bo'yicha. Ya'ni gorizontal deganda yerni 10 metrga 10 metr o'lchovi haqida gap ketyapti. U yerni tegiga ham bor-da, misol uchun aytaylik, yerni tegi nechidir 1000 km pastga kirib ketadi. Ip plus uni tepasi. Mana misol uchun men bugun ijtimoiy tarmoqlarda bir ko'zim tushib qoldi. Bir aytaylik, xususiy uy joy egasi o'zini kichkina bir uyida bir 10 mi 11 etaj uyi qurgan. Lekin uni osmongacha chiqish balandligi nech metrgacha bo'lishi kerak va yerga kirish chuqurligi qancha bo'lishi kerak va uni tegidan agar ertaga neft chiqib qolsa, balki u davlatga tegishli, mamlakatga tegishli bo'lgan aytaylik tabiiy boyliklar bo'lishi mumkin yoki uni tegidan biz sim o'tkazishimiz mumkin, boshqa aytaylik kommunikatsiya xizmatlarini o'tkazadigan hozir vaziyatlar vujudga keladi. Shuning uchun biz gorizontal huquqlar bilan birga vertikal huquqlar ham, ya'ni balanddan tepaga, tepadan pastga bo'lgan jihatlarini ham e'tiborga olishimiz kerak. Shu masala muhokama qilinyapti. Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritishda o'zi asl maqsad shu, hammasi bitta va bitta ko'rsatib qo'yilish kerakki, har qanday mulkdor yoki mulkdor bo'lmasa ham, tadbirkor bo'lmasa ham, shunday konstitutsiyani olib, aha, mana bu yerda meni huquqim mana bunday ekan, majburiyatim mana bunday ekan deb to'g'ridan to'g'ri amal qiladigan konstitutsiya haqida gapiryapti. Yana bir taklif bergan bo'lardikki, qishloq xo'jaligi yerlarini ham ma'lum bir miqdorda bizni o'sha eng chekka-chekka qishloqdagi fuqarolarimizga berishni ham bir o'ylab ko'radigan vaqt keldi. Mulk sifatida nimaga deyiladigan bo'lsa, siz misol uchun o'zingizni tomorqangizdagi yerga boshqacha nazar bilan qaraysiz. U kichkina bo'lsa ham, lekin fermerning yerlariga boshqacha nazar bilan. Endi menimcha payti keldiki, o'sha katta-katta maydonlarni ham xuddi mana Amerika Qo'shma Shtatlariga o'xshab, yoki Yaponiyaga o'xshab, Xitoyga o'xshab, biz ham mulk sifatida berilsak, uni samaradorligini oshishini bir kuzatamiz. Ko'ramiz, chunki baribir mulkka nisbatan, o'zingizni mulkingizga nisbatan e'tibor boshqacha bo'ladi. Muxtor akamlar boy qaytib aytib o'tgan barcha takliflarga qo'shilaman, faqat bittasiga qo'shilmayman. Muxtor akam aytdilar, yirik-yirik hajmlarda yerlarni sotish masalasini qo'ydilar. Buni biz dunyo amaliyotida ham ba'zi bir holatlarda salbiy natija ko'rsatganini ko'rdik. Birgina Turkiya misolida juda ko'plab katta yerlarni chet elliklar sotib olib, ularga hudud kerak bo'lganda biznes qilish uchun yuzlab barobar pul to'lab qaytib yerini olganini ko'rdik. Shuning uchun qishloq xo'jaligiga kirmagan yerlarni xususiylashtirish masalasi ham albatta buni hamma har tomondan tahlil qilgan holatda qaysi ma'noda oldi-sotdi qilish masalasini ham ishlab chiqishimiz va buni xususiy mulk sifatida konstitutsiyaga kiritishimiz muhim. Lekin shu bilan birgalikda biz oziq-ovqat xavfsizligini saqlashimiz muhimligini ko'rgan holatda qishloq xo'jalik yerlarini hozirgi kunda saqlab qolish masalasi va unga hozirgi kunda sotmagan ma'qul deb hisoblaymiz. Sabab, birinchi sabab, e'tibor qiling, aynan
harakatlar strategiyasi boshlanganda davlatimiz rahbari birinchi qilgan majlislardan biri bu O'zbekistonda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash edi. Baliqchilik sohasi, chorvachilik sohasi, parrandachilik sohasi, umuman oladigan bo'lsa, qishloq xo'jalik ekinlari bo'ladimi, quyonchilik bo'ladimi, barcha sohalarga juda katta investitsiyalar davlat tomonidan banklar orqali berildi. Va bu sohalar rivojlanishi natijasida hozir xohlagan supermarketga kirsangiz, hatto qizil bog'liq yoki Asiyotirda ham O'zbekistonda yetishtirilganini olish imkoniyati bor. Shuning uchun mana shaxsiy fikrim, qishloq xo'jalik yerlarini xususiylashtirishda albatta buni chuqur tahlil qilishimiz kerak. Odamlarning, jamoatchilikning fikri o'rganilyapti. Mana konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish bo'yicha komissiya ishlayapti, faoliyat ko'rsatyapti. Ko'rsatuvga tayyorgarlik jarayonida jamoatchilikdan, odamlardan kelayotgan fikrlar salmog'i, ularning miqdori haqida ulardan ma'lumot so'raganimizda bugungi kunda odamlarni eng ko'p o'ylantirayotgan masala bu raqobatni rivojlantirish va albatta monopoliya masalasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Mana shu masalalar, sog'lom raqobat muhiti, monopoliyaga yo'l qo'ymaslik masalalarini konstitutsiyamizda aniq-tiniq ifoda qilinishini odamlarimiz istayapti. Bu haqda qanday fikrlar, mulohazalar bor? Yangi O'zbekistonni qurishni ilk kunlaridanoq davlat rahbarimiz aynan raqobat muhitini keskin ravishda o'zgartirish, monopoliyalarni qisqartirish, birinchi navbatda davlat monopoliyalarini qisqartirish. Yana bugungi kunda hali ham afsuski davlat monopoliyalarini demak ustuvor mavqei juda baland va umuman milliy iqtisodiyotimizda ishtiroki ham ancha yirik hajmlarda saqlanib qolinyapti. Mana agar 5 yil oldin oladigan bo'lsak, davlat ishtiroki iqtisodiyotimizda agar o'sha davlat ishtirokidagi korxonalar ishlab chiqargan tovar va xizmatlarni inobatga oladigan bo'lsak, 50%dan oshiq bo'lgan. Bir qancha islohotlar amalga oshirildi. Ularning soni keskin kamayapti. Mana 30%ga oxirgi 2 yilda davlat ishtirokidagi korxonalar kamaydi. Shu bilan birga bu juda ham nozik masala. Biz davlat monopoliyalarini tugatib, xususiy monopoliyalarni shakllanishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Va buni masalaning bu tarafini ham o'ylash kerak. Bir tomonini yo'qotib, ikkinchi tomon. Mana agar mulk masalalarini ko'radigan bo'lsak, albatta o'sha bir tarafi mulkni daxlsizligi, mulkni demak, o'sha olish sotish imkoniyatini erkinligi, ikkinchi tarafdan mana hozir oldingi mavzudan ham kelib chiqqan holda, demak, bu bir qo'lda mulklarni jamlanishi bu yuqori konsentratsiyaga olib keladi. Bu degani aynan o'sha bozorda monopol mavqeini, ustuvor mavqeini shakllanishiga, paydo bo'lishiga olib keladi. Va albatta bir qancha xorijiy mamlakatlarda aynan aniq va bevosita, demak, monopoliyalarni o'z ustuvorligini suiiste'mol qilmaslik prinsiplari va normalari, tiyuvchi cheklovchi mexanizmlar. Mexanizmlar konstitutsiyada aniq belgilangan. O'z mavqeini suiiste'mol qilish butun o'sha umuman jahon iqtisodiyotida ham, iqtisodiy nazariyada ham aynan suiiste'mol qilish juda jamiyat uchun xavfli hisoblanadi. Va albatta bu o'sha suiiste'mol qilish sifatsiz mahsulot va qimmat mahsulotlarni demak bozorga chiqarishiga olib keladi. Va Farhod akani gaplariga shuni qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, hozir O'zbekistonda tarixiy jarayon ketmoqda, bu xususiylashtirish jarayoni. Hozir mana xususiy sektorga, xususiy sektorni temir yo'llariga, aeroportlarga, hatto mana xususiy avtomobil yo'llari qurilish haqida gap ketyapti. Turli-turli yirik davlat obyektlarini xususiy sherikchilikka yoki xususiy kompaniyalarga boshqaruvga berilyapti. Mana shu yerda biz bir narsani aniq bilishimiz kerak. Chet eldan yoki mahalliy investorlarning ishonchini biz to'liq qozonishimiz uchun konstitutsiyada aniq belgilanishi kerak. Ya'ni biz qaysi turkumlar bu monopoliyaga kiradi? Qaysi turkumlarda biz ularni huquqlarini kafolatlaymiz? Gap shunda. Ya'ni chet eldan kelayotgan investorlar bo'ladimi, mahalliy investorlar bo'ladimi, ular o'zlarini shunday komfort holatda his qilishlari kerakki, qalblarida bir zarracha shubha bo'lishi kerak emas. Shubha qolishi kerak emas.
Mana şu aniq belgilab qo'yishimiz kerakki, hech qaysi bir tashkilotda ertaga savoli tug'ilish kerak emas. Ya'ni butun davlatni siyosati mana shu tomonga qarab yo'nalgan bo'lish kerak. Ya'ni biz investorlarni huquqlarini, iste'molchilarni huquqlarini bu himoya qilish emas, kafolatlab belgilab qo'yishimiz kerak. Mana shu jihatdan biz yana taklif bergan bo'lardikki, hozir zamon kundan kunga o'zgaryapti. Oldin agar birovga biz aeroportni xususiy sektorga boshqaruvga beramiz desa, hatto tasavvurimizga ham sig'mas edi. Yoki temir yo'llarini ma'lum bir qismini xususiy sektorga boshqaruvga beramiz desa, tasavvurga sig'mas edi. Endi vaqt keldiki, mana shularni hatto bugungi kundan emas, kelajakda nima bo'lishi mumkin bo'lgan yoki rivojlangan mamlakatlarda mana shu holatda qanday kechgan shu jarayonlar kechganligini aniq belgilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir ekspertlarimiz mana shu raqobat muhitini rivojlantirishda faqat mana shu tadbirkorlar, ishbilarmonlar tarafidan qarab yoritdi. Ya'ni masalaning ikkinchi tarafi shundan iboratki, davlatimiz mana shu konstitutsiyada fuqarolarning o'zlarini huquqlarini himoyalashi, ularni masalan o'sha mehnat qilib topgan mablag'larini sifatli munosib tovarlar sotib olishga qaysidir ma'noda bir kafolat sharoit yaratib berishi kerak. Ya'ni bu qachon paydo bo'lishi mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Bunda endi aytishimiz mumkinki, o'sha raqobat sharoitini yaratishning asosiy maqsadi o'sha bozorda qachongina raqobat bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishlab chiqaruvchilar, korxonalar bir-biri bilan raqobat qilish maqsadi o'sha ishlab chiqarish xarajatlarini pasaytirish bir tarafdan, ikkinchi tarafdan o'sha sifatli, imkon qadar sifatliroq tovar ishlab chiqarish, o'sha konkurentga qarshi raqobatchining mahsulotiga nisbatan sifatliroq narsa ishlab chiqarish sharoiti anaqa harakatida bo'ladi-da, bozorga o'sha juda sifatli narsani o'sha bozor anaqasida munosib narxlarda chiqaradi. Ya'ni bu narsa o'sha raqobat muhitini rivojlantirish, o'sha oddiy xalqning, aholining o'zi mehnat qilib topgan, orttirgan mablag'larini o'sha aytishimiz mumkinki, o'z narxida sifatli, munosib tovar sotib olish huquqlari yaratilgan bo'ladi buni orqasidan. Mana shu savolingizni umumlashtirgan holda aytmoqchimanki, birinchi navbatda o'sha bosh qomusimizda belgilan mustahkamlanishi bu normalarni va prinsiplarni albatta davlat idoralari tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarga bevosita ta'sir qiladi. Ya'ni o'sha bosh qonunimizda, demak, raqobat prinsiplari muqim mustahkamlangan bo'lsa, monopoliyalarni suiiste'mol qilish masalalari muqim belgilangan jarayonda, demak, davlat idoralari ishlab chiqayotgan qonunchilik hujjatlari loyihalarida ushbu raqobatga zid normalarni, demak, oldini olishga juda katta hissa qo'shadi. Va mana shunday, demak, davlat qarorlarini, davlat boshqaruv qarorlarini qabul qilishga ham juda katta ijobiy ta'sir qiladi. Demak, konstitutsiyada mustahkamlab qo'yiladigan bo'lsa, bu sizning huquqingizni, vakolatingizni yana ham kengaytiradi. Albatta, bu bizniki emas, balki o'sha tadbirkorlarning monopoliyaga qarshi faktorlarni. Hurmatli ekspertlar, agar men shunga amin bo'layapmanki, bugun ko'rsatuvimizda o'rtaga tashlangan har bitta savol, har bitta masala bo'ladigan bo'yicha batafsil so'z yuritadigan bo'lsak, birinchidan vaqtimiz ham cheklangan va masalaga juda ham chuqur kirib ketib qolyapmiz. Albatta bu jarayon davom etadi. Menimcha shuning uchun hozir biz eng asosiy prinsiplarni, eng asosiy yondashuvlarni aniqlab olsak. Mana shu jarayonlardan bittasi bu davlatning, mana Farruh aka siz aytib o'tdingiz, davlatning iqtisodiyotdan keta boshlagani. Iqtisodiyotda davlatning ulushini kamaytirish jarayoni allaqachon boshlangan, lekin hali ham bor. Bugun davom etayotgan jarayonni, huquqiy bazasini mustahkamlab qo'yish uchun, asoslab qo'yish uchun konstitutsiyaga qanday o'zgartirishlar kiritish kerak deb hisoblaysiz? Ya'ni iqtisodiyotda davlatning ulushini kamaytirish uchun. Darhaqiqat, mana bozor iqtisodiyotini agar o'sha qurishni davom etayapmiz va albatta davlat ishtirokini qisqartirish bu bugungi kundagi davlat siyosatimiz bir muhim yo'nalish hisoblanadi. Oxirgi 5 yilda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bu masalada islohotlar amalga oshirildi. Endi birinchi navbatda asosiy bosh qonunimizda biz davlatni iqtisodiyotda ishtirokini me'yorlarini belgilashimiz kerak. Chunki mana bugungi kunda
deylik davlat idoralari tomonidan 5 mingga yaqin turli funksiyalar va xizmatlar ko'rsatilyapti. Lekin shu paytgacha mana bu jarayon boshlandi, ya'ni xususiy sektorga o'sha aynan xususiy sektor amalga oshira olish imkoniyati mavjud bo'lgan xizmatlar, funksiyalarni bajarish bo'yicha demak turli islohotlar olib borilyapti. Bugungi kungacha 19 ta shunday xizmat turlari demak xususiy sektorga berilyapti bosqichma-bosqich. Shu bilan birga mana bir qancha demak hali bozorlar davlat tasarrufida saqlanib qolyapti. Masalan, o'sha buni hali ham ta'kidlab o'tdim, o'sha birinchi navbatda yirik monopoliyalar davlat ishtirokida saqlanib qolinyapti. Bu hozirgi kunda o'sha transformatsiya jarayonlariga 30 dan ortiq yirik strategik kompaniyalar demak transformatsiyasi amalga oshirilyapti. Shuni doirasida bosqichma-bosqich bularni ham demak ulushlarini, davlat ulushini demak xususiy sektorga sotish masalalari ko'rilgan. Bir qancha instrumentlar mavjud, ya'ni sun'iy monopoliyalarni shakllanishiga olib keluvchi o'sha bojlar, tarif va notarif vositalar deyiladi. O'sha tarif notarif vositalarini qo'llash oqibatida mana deylik, so'nggi yillarda bir qancha tartibga solish yuki qisqardi xususiy sektorga. Ya'ni tartibga solish yuki deganda bu turli ruxsat beruvchi jarayonlar, litsenziyalar, texnik tartibga solish hujjatlari qisqardi, lekin ularning soni hali ham juda ko'p. Bu esa albatta biznesga bosim uyushtiradi. Ya'ni bosim shakllantiradiki, o'sha tegishli tovar bozorlariga kirish imkoniyati qisqaradi. Bu bugungi kunda bugungi o'zgarish templari, iqtisodiyotning o'zgarish templariga mutlaqo to'g'ri kelmaydi va albatta tadbirkorlarni shu bozorga kirishga qiyinlashtiryapti. Men o'zim ham tadbirkorman. Hali ham tadbirkorchiligimiz bor. Biz ilgarilari hatto o'zimizni fabrikamizda ishlab chiqarilgan yuklarni bir punktdan ikkinchi punktga respublikani ichida tashiyotganimizda ham yuragimizni hovuchlab o'tirardi. Nimaga? Chunki talab qilinayotgan hujjatlarni ko'rsa 20 dan ortiq yo'lni o'ziga hujjat, deklaratsiyasidan kopiya bo'lsin, bojxona rasmiylaridan hujjat bo'lsin, uspravka bo'lsin, yo'lda bo'ladi. Agar o'rtasida bitta xatolik bo'ladigan bo'lsa, shu hujjatlaringizda hatto mahsulotingizni yo'lda ketayotgan mahsulotingizni musodara qilish darajasigacha olib borishadi. Bizda juda ko'p bo'lgan bu narsa. Xudoga shukr, mana hozir bu narsalardan qutuldik. Bemalol nafaqat respublikani ichida, respublikani tashqarisiga ham yuklarni chiqaryapmiz. Hech qanaqa shuni kompyuterga kiramiz, o'sha shot fakturani chiqaramiz, invoice chiqaramiz, yuk ketdi. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Bu nafaqat yuk tashishda, balkim misol uchun bizani Toshkent shahrida fabrikamiz bo'ladigan bo'lsa, chetdan ishchi olib kelishimiz mumkin emas. Ha, shunaqa edi oldin, olib kirib, har nimada uchastkaga keladi, tekshiradi, kim ishlayapti bu yerda. Hozir bu nafaqat yuklarni, balki ishchilar ham xohlagan joyda propiska masalalari bo'lardi. Endi hozir bu narsalar hammasi bartaraf bo'ldi, xudoga shukr. Lekin bu masalalarni konstitutsiyaga aniq qilib kiritib qo'ysak, bu ham kelajakda tadbirkorlarimizni nafaqat bu yuk tashish, nafaqat ishchilarni erkin harakatlanishi, balkim mablag'larni ham u viloyatdan bu viloyatga o'tishlari yoki o'zingizning pul mablag'ingizni borib bankdan yechib ola olmasangiz. Bu muammolar ham bor edi. Shuning uchun buni hozir yana ham takomillashtirib, yana ham zamonaviy ko'rinishda buni aniq qilib konstitutsiyaga bir kiritish kerakki, yana ham bizani tadbirkorlarimizning xotirjamligini oshirish maqsadida, ishonchini. Rahmat. Farruh aka, fikrlaringizni davom ettirsangiz, marhamat. Demak, aytmoqchiman. Ayrim, demak, tartib tamoyillari kamaytirildi, hujjatlar kamaytirildi, lekin hali ham bor. Mana bitta hayotiy misol, shpritslar chiqaradigan, sistemalar chiqaradigan, meditsina sistemasi, tibbiy texnika, tibbiy buyumlar. Buyumlarni chiqaradigan zavod qurilgan, yangi, lekin biz borganimizda 3 oydan beri demak buni shu qabul qilish aktlari rasmiylashtirilmayotgan ekan, o'sha davlat ayrim davlat organlari tomonidan va shularni nimasi e'tirozi nimadan iborat deb so'raganimizda, endi tasavvur qiling, tibbiy buyumlar ishlab chiqariladigan sex sterilniy bo'lishi kerak, ya'ni umuman
nima deydi bir zararsız sof toza sof bo'lish kerak chunki i texnologik nuqtai nazardan hozir mana pollarga ham kraska ham o'sha olovni maqmaydigan darajada mahsulotlar bor o'sha bilan qilingan shu bilan birga hammasini tasdiqi bo'lsa ham o'sha yong'in xavfsizligi organlari xodimlari steril xonada demak qum bo'lish kerak. Nimasi bo'lish kerak degan demak talabni qo'yishyapti. Yong'in xavfsizligi uchun qum bilan to'la quti bo'lish kerak degan asosiy nuqtaga mag'ziga kelyapsiz. Marhamat, marhamat. O'sha endi buni ko'rib turibmiz. Bu juda ham eski va ayrim holatda bugun uje mantig'ini yo'qotgan talablar ham mavjud. Bu hujjat bu yoqqa qarab ketgan, bu hujjat bu yoqqa qarab ketgan. Shuning uchun buni o'rtada ishlab chiqaruvchi tadbirkor jabr ko'ryapti. Albatta, bu yana bir marta ko'rsatyapti. Oshiqcha me'yordan oshiq davlat aralashuvini, ya'ni tadbirkorlik faoliyatiga yaqqol misol. Mana shu me'yorlarni aniq, mezonlarini aniq belgilashimiz vaqti keldi. Ixcham, aniq, lo'nda shaklga keltirib, konstitutsiyada mustahkamlab ko'rsatib qo'yish masalasi. Davlat mana shu sohalarda ishtirok etadi, mana shu sohalarda aralashmaydi, man etiladi. Endi Farruh aka bitta savolda, qo'shimcha savol. Mana hozir ko'rib o'tirgan tomoshabin boyatdan beri bular mana monopoliya haqida gaplashyapti, davlatda iqtisodiyotda ulushini cheklash haqida gapirishyapti deb o'ylab o'tirdi, lekin asosiy monopoliyachini tilga olmayapti deb o'ylayapti baribirda. Mana siz aytib o'tdingiz, mana temir yo'llar, havo yo'llari, UzAuto nima bo'ladi? Xalqimiz nimasidagi diqqat e'tiboridagi monopoliya degan so'zi sinonimiga aylanib qolgan. Sinonimiga aylandi, bu aniq fakt. Ayniqsa birinchi navbatda monopoliya kim deb so'raganda oddiy fuqarolarimiz, demak, o'sha kompaniyani nazarda tutadi. Bu odamlarning fikri, jamoatchilikning gapi. Birinchi navbatda mana shu prinsiplarni bosh qomusimizda belgilanishi, mustahkamlanishi aynan biz hali aytib o'tgan sun'iy, demak, baryerlarni bozorga kirish baryerlarini sindiradi. Qo'pol bo'lsa ham olib tashlaydi, bartaraf qiladi. Tashlashga juda katta bizga dalda bo'ladi. Aniq strategiya mavjud. Davlatimiz rahbari buni aniq belgilagan, hukumatimiz bugungi kunda bu bo'yicha ishlayapti. Ya'ni avtosanoat demak tarmog'ida bosqichma-bosqich demak raqobat prinsiplarini joriy qilish, bozorni ochish. Rahmat, ko'rsatuvimiz ancha vaqtdan beri davom etyapti. Juda ko'p fikrlar aytildi, juda ko'p mulohazalar aytildi. Iqtisodiyotga doir, iqtisodiyotni rivojlantirishga doir. Ekranni qarshisida o'tirgan oddiy tomoshabinning xayolidan o'tgan gapni taxminan sezib turibman-da. Mana ekspertlar to'planishdi, iqtisodchilar to'planishdi. Xo'sh, bular aytayotgan gaplar menga nima beradi? Meni hayotimda, meni turmushimda, meni dasturxonimda nima o'zgaradi degan fikr xayol bilan o'tiribdi. Shuning uchun yakuniy xulosani mana shu nuqtai nazardan aytsak. Bildirilgan fikrlar konstitutsiyamizda o'z o'rnini topadigan bo'lsa, prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan asosiy g'oya, ya'ni hozirgacha bizning konstitutsiyamiz ham juda ko'p qonunlarimiz davlat, jamiyat, inson degan yo'nalishda qurilgan bo'lsa, hozirgi kundagi qo'yilayotgan masala birinchi navbatda insonning manfaatlari. Undan keyin jamiyatning, undan keyin davlatning, ya'ni davlat insonlar uchun xizmat qiladigan xizmatchi bo'lish kerak degan ma'noga o'tish kiritilayotgan o'zgarishlarning asosiy mohiyati bo'lish kerak. Shuning uchun har bir moddani shu nuqtai nazardan qarab chiqsak, umid qilamizki, bildirilgan fikrlar mana shu g'oyani amalga oshirishda muhim rol o'ynashi mumkin. Inson, inson va uning manfaatlari birinchi o'ringa chiqadi. Marhamat, Muxtor aka. Hozir butun dunyoda tendensiya bo'layotgan shunaqa termin bor, ingliz tilida human development deydi. Ya'ni insonni rivojlantirish. Barcha bizni keyingi harakatlarimiz mana davlatimiz rahbari boshliklarida bu hukumat bo'ladimi, oddiy insonlar bo'ladimi? Barchasi mana shu insonlarni, ya'ni jamiyatimizni ishtirokchilarini rivojlanishi uchun har taraflama. Bu ilm bo'ladimi? Bu ijtimoiy ularni muhofazasi bo'ladimi? Tibbiyot bo'ladimi? Barcha sohalarni qamrab olgan holda mana shularni hammasini inobatga olib, barcha fikrimizni biz inson taraqqiyotiga yo'naltirishimiz kerak bo'ladi. Albatta, hozirgi islohotlarda asl maqsadi o'sha inson qadrini, demak, ta'minlanishi, uni demak, to'laqonli
harakatga kelishi uchun qaratilganligi albatta mana bu o'zgarishlar o'sha fuqarolarda hozirgi yashayotgan insonlarda ertangi kunga bo'lgan ishonchni albatta mustahkamlab beradi. O'sha yuqorida demak biz muhokama qilgan mulk huquqi yoki bo'lmasa iqtisodiyotda davlatning aralashuvining kamayishi yoki bo'lmasa aytaylik boshqa raqobat muhitini paydo bo'lishi albatta insonlarni farovon yashashi uchun ularni demak ertangi kunga bo'lgan ishonch bilan yashashiga menimcha zamin hozirlaydi. Farhod aka, yakuniy so'z. Qisqa qilib aytaman, aynan mana shu takliflar ko'rib chiqilib qabul qilinganda birinchi navbatda o'sha raqobat muhiti rivojlanishiga turtki beradi. Bu esa o'z navbatida iqtisodiyotda innovatsiyalarni rivojlanishiga, iste'molchida erkin tanlov huquqini ta'minlanishiga va tadbirkor va fuqarolarda ishonchni mustahkamlanishiga olib keladi. Konstitutsiya bu dogma emas. Mamlakatda iqtisodiy, ijtimoiy jihatdan yangi bosqichga chiqishi albatta bu sohada ham o'sha o'zgarishlarni qayd qilinishi ko'plab muammolarni oldini oladi. Demakki bizda juda katta imkoniyat bor. Shu sababli men barcha teletomoshabinlardan, barcha fuqarolardan iltimos qilardim, o'zligini qiziqtirgan va takliflarni berishi mumkin. Hozir biz taklif qilgan tavsiyalarni ba'zilari o'tishi mumkin, ba'zilari o'tmasi mumkin, ba'zilari bundan-da yaxshi takliflar qabul qilinishi mumkin. Demakki, bu dogma bo'lmaganligi uchun biz albatta konstitutsiyani takomillashtirishga xizmat qiladigan barcha takliflarni o'sha konstitutsiya bo'yicha ishchi guruhga taqdim qilishimiz kerak va albatta bu sohadagi o'zgarishlar men aminman va buni qayta-qayta bot-bot takrorlashim mumkin. Albatta bu O'zbekistonda inson qadrini va inson xalqi farovonligini, xalqchil siyosatni ta'minlashi garov bo'ladi deb hisoblayman. Hurmatli ekspertlar, ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun, aytilgan fikrlar uchun, takliflar uchun, mulohazalar uchun katta rahmat. Qadrli teletomoshabin, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bugun ko'rsatuvimiz biroz ko'proq cho'zilgan bo'lishi mumkin. Ko'proq fikrlar aytildi, ko'proq mulohazalar bildirildi va bu albatta bir tomondan tabiiy, chunki konstitutsiyaga kiritilayotgan har bitta o'zgartirish, har bitta jumla, har bitta so'z albatta jamoatchilikning muhokamasidan o'tishi kerak. U fikr chig'irig'idan, tafakkur chig'irig'idan o'tishi kerak. Tarozida kerak bo'lsa 7 marta emas, 70 marta o'lchanish kerak, chunki shundagina biz konstitutsiyamizni, asosiy bosh qomusimizni mukammal shaklga keltira olamiz. Siz ekspertlar nigohi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Xayr, salomat bo'ling.